Endi menimcha seni bezovta qilishga haddi sig'maydi. Erimni yomon ko'rishim rost. Men o'zim berib turaman. Lekin unga achiq qilib bolalarimni och qoldirmoqchi emasman. Oxirigacha turib berasizmi? Boshida siz xotinim bilan ajrashaman degandingiz. Hozir sen bilan bir joyga boramiz. Mannon boy. Barchasini torta oladi. Mana buni yangilik desa bo'l. Mannon boy deb qari cholgan ham. Xo'p deydim odam. Ustimdan kulmoqchi bo'lsang, iltimos hozir emas faqat. Yagona meros qori. Shum, o'g'li, ko'chada qoldiring. Yana darvozani ichidan qulflab. Kelyapsiz shu bechorani umidvor qilmasdan. Haqiqatni aytaylik. Mendan nima istaysan?